Biz rostdan qaytib keldik-a? Siz bilan birga yana shu yerda ekanimdan xursandman. Siz tufayli bu yerga boshqa yigit bilan kelolmayman. Qanaqa boshqa yigit? Nima, men shu Husnim bilan yolg'iz yurishim kerakmidi? Hech yolg'iz yurmasdim-da. Turgan joyingizdan qimirlamang. Xuddi rentgenga o'xshaysiz, a? Gapni aylantirmang. To'xtang. Menga qarang. G'aroyib manzara. Sizni mendagi yagona suratingiz rentgendagi tasvir. Uni doim tomosha qilardim. Meni chalg'itishga urinmang. O'ktam quzg'un meni qumloqdan tutib ololmaydi. Eplasangiz tutib oling. Tutishim bilan ta'ziringizni beraman. To'xtang. Qachon qaytib ketamiz? Mana bu qayiq, mana bu kema kabi chirib bitganida. Rostdanmi? Mazza! Kimsasiz oroldagi yagona erkak va ayol. Bu xuddi ertakning o'zi.